Do'stlar, kvartiramizga ham kirib keldik. Kirib kelganimizdan berimiz shunday koridor bo'ladi. Bu yerdan ham bir foydalanib qolinglar. Bu yerimizga yana уголок larni qo'yib, chiroylatib zet qo'yib turadi. Televizor zonasini особенный aytib o'tamiz. Dekor panellar bilan, eng sifatli dekor panellar bilan bezatilgan bu. Televizorlarimiz ham eng yaxshisidan qo'yilgan. Mebellarimiz ham eng high-tech variantda bezatilgan mebellar. Buralarning eng sifatli yaxshilaridan qo'yganlar, lyustralar ham ish qilib aytib o'tsak, hamma vajimiz sifatli vajadan bezatilgan. Pollarimiz ham ishlatilgan beri materiallar ham yaxshisidan qo'yilgan. Esa unda birinchi chetdan ko'rsatamiz. Pardalarni aytib o'tamiz. Pardalarimiz ham eng yaxshi pardalardan tikib qo'yilgan. Mebellarimiz, кухонный mebellarimiz ham high-tech variantda bezatilgan, 3 этаж etib. Gaz plitamiz Ziffer firmasining gaz plitalari qo'yilgan. Вытяжка lar ham shunday qo'yilgan. Холодильник imiz Emir firmasining холодильник lari. Lyustra qaranglar, do'stlar. Особенный европейский stilda bezatilgan kvartiramiz. Pollarimiz ham biri laminat pol. Отопление miz ham bor. Отопление miz ham eng yaxshisidan ko'p to'la котельный, настильный котельный. Eshiklarimiz hammasi MDF eshiklardan, sifatli eshiklardan qo'yilgan. Картинка larga qaranglar, chiroyli картинка lardan ko'p to'la. Спальня mizga kiradigan bo'lsak, buralar qo'yilib, dekor panellar bilan shunday dekorativ bezatilgan. Shkaflarimiz ham европейский stilda, high-tech stilda bezatilgan. Ishlarini aynasi свет lar ham qo'yilib, bu yerimiz ham mening chiroyli bezatilgan, mebellar ham yaxshi sifatli mebellar, do'stlar. Bu yerda ishlatilgan materiallarni o'zi sifatli materialdan ishlangan. Lyustralar qarang, lyustralar ham eng chiroylisidan qo'yilgan. Endi zalimizga ko'rsatib o'tamiz. Zalimiz ham keyin tushgan, 6ga 3,5 bo'lib, shunday ko'rinishda. Lyustralar ham yaxshisidan qo'ygan. Konditsionerlarni ham eng yaxshi sifatlisidan qo'yib qo'yibdilar. Do'stlar, bu kvartiramiz, yana bir aytib o'tamiz. Bu kvartiramiz Urdu universiteti yonida joylashgan bo'ladi. Санузел imiz ham mening до потолка kafellatilgan, rakovinalar qo'yilgan. Restoran eng sifatli yaxshisidan ko'ra, suv cho'tkalar ham yaxshisidan ko'p to'la. Unitazlar ham даже Coco firmasinin unitazlari qo'yilgan. Hamma uch sifatli materiallardan ishlangan kvartiramiz bo'ladi bu. Pulidan to'xtaladigan bo'lsak, do'stlar, kvadrat metrini aytib o'tamiz. 65 kvadrat metr. Pulidan to'xtalsak, 64 ming dollar. Kimga qiziqarli bo'lsa, ekranda nomerini qoldiramiz. Murojaat etsangizlar, kelib ko'rsatamiz. Esa hammaga sog'lik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.